Abdurrahim Ötkür Efendi ve İz. Nuriye Rahman. Yaqında bir qayrindishimiz özünün yerlik tonushlari orqali bir qitimliq adabiy ijodiyatlar suhbatida marhum Abdurrahim Ötkür Efendining İz nomli she'rini asos qilgan holda donliq Uyg'ur adabimizni faoliyat ishtirokchilariga tonishtirish fursatiga erishganligidan hayajonlanib xabar berdi. Bu fursatdan foydalanib Uyg'ur tarixi, madaniyati, shundaqla Uyg'urlarning bugungi vaziyatini qisqacha anglashdak bir qimmatli sharoit yaratilganligidan hammamiz xush bo'ldik. Shuning bilan bir vaqtda bu qayrindishimiz o'zining chet elliklarga Abdurrahim Ötkür Efendini qanday tonishtirish haqida jiddiy o'ylanib qolganligini aytdi. O'zimning bu faoliyatga qatnasha olmaydiganligimdan afsuslandim, ammo Abdurrahim Ötkür Efendi haqida qisqacha bir tonishtirish maqolasi yozib berishni o'z ustimga oldim. Va shu qayrindishimning o'rnida men bo'lgan bo'lsam, Uyg'ur xalqining bu to'kpikor o'g'lonini qanday tanishtirgan bo'lardim deb izlanishga boshladim. Menda donliq yozuvchilarimiz bilan bo'lgan suhbat xotiralari kirgizilgan Yozuvchilar bilan suhbat nomli bir kitob bor. Men bu kitobni uzundan beri nihoyatda e'tiborlab saqlab kelyapman. Turib qo'limga ilib o'qig'achqimi, muqovasi sal ko'prashqini boshladi. Bu qitim bu kitobdagi maqolalardan avtorning Abdurrahim Ötkür Efendi bilan bo'lgan suhbat xotirasini yana qayta o'qidim. Buningdan boshqa qo'limda bor İz, Uyg'ongan zamin va Abdurrahim Ötkür she'rlari qatorli kitoblarni qayta varaqlab, ilgari o'qigan chog'larimda ostiga qalam bilan sizib o'tgan qurlarni, yeniga qo'shimcha yozib qoldirgan shu damdagi hislarimning xotiralarini qayta o'qidim. Men Abdurrahim Ötkür Efendining asarlarini favqulodda yaxshi ko'raman. Mening nazarimda Abdurrahim Ötkür Efendi Uyg'ur adabiyoti, Uyg'ur madaniyati, qisqasi Uyg'ur hozirgi zamon tarixidagi bir obida. Bundaq bir muhim zotni chet elliklarga, yana kelib ehtimol Uyg'urning kimligini bilmaydigan kishilarga qanday tanishtirish kerak? O'ylab baqsam, bu haqda o'zim uchun bo'lsa-mu, bir tafsiliyroq xotira qoldirishim to'liq zarur ekan. Men ilgari Abdurrahim Ötkür Efendi haqida biror maqola yozib baqmagan, ham bu jihatni biladiganlarim nihoyatda oz bo'lg'achqa, qo'limdagi cheklik materiallar, tor betlaridagi ba'zi uchurlar, ham do'stlarimdan ahvol egallashdak vositalardan foydalanib, bu oddiy maqolani bitirdim. Mazkur maqolada Abdurrahim Ötkür Efendi haqida bo'libmi chet ellarda oson tepilmaydigan ba'zi uchurlar bo'lsa-mu, ammo bu bir inchika tadqiqot maqolasi emas. Faqat mendek bir oddiy Uyg'urning Abdurrahim Ötkür Efendi haqidagi biroz bilishi xolos. Alayda eskartib o'tadiganim maqolaning ommabopligini, o'qirmanlarning yosh jihatdan farqli bo'ladiganligini nazarda tutib, maqolada marhum olimimizni Abdurrahim Ötkür Efendi deb atashni muvofiq ko'rdim. Ondan bu maqolani yozish davomida har xil savollarimga zerikmay, terikmay javob berib, ham meni ba'zi materiallar bilan ta'minlagan Zulhayot Ötkür xonimga alohida rahmat aytaman. Tövəndə oldi bilan Abdurrahim Ötkür Efendining qisqacha tarjimoli bilan tanishib o'tamiz. Ondan İz romani haqida to'xtalamiz. Abdurrahim Ötkür Efendi kim? Abdurrahim Ötkür degan bu ismni anglaganda marhum olimga yuraklarining cho'nqur qatlamlaridan eng oliy ehtiromlar bildirmay tura oladigan bir Uyg'ur bo'lmasi kerak. Abdurrahim Ötkür Efendi Uyg'ur xalqining qalb to'ridan o'rin olgan kamolatli ilm ahli, talantli yozuvchi, shoir va yuksak hurmatga sazovor jamoat arbobi. Abdurrahim Ötkür Efendi 1923-yili 1-may Qumulda bir tijoratchi oilasida dunyoga kelgan. 1995-yili 5-oktyabr Urumchida kasal sababidan 72 yoshida olamdan o'tgan. Abdurrahim Ötkür Efendining bolalik davri qari yetimlik bilan boshlandi. U 1 yoshida onasidan yetim qoldi. 4 yoshida dadasi tugab ketdi. Dadasi Atush Tijanlik Tilash Begim degan kishi bo'lib, yosh chog'larida Qumul diyori va ichki o'lkalarda savdo tijoratlar bilan mashg'ul bo'lgan tijoratchi edi.
Shu jarayonda Tilash begim Qumul mötəbərlərdən Osman Hacı degan kishi bilan yaqin do'stlik o'rnatdi. Osman Hacı tijoratga mohir, ishki o'lkalarda va chet ellarda yurib ko'z ochilgan ma'rifatparvar kishi edi. Tilash begim olamdan o'tar chog'da Abdurahim O'tkir apandini Osman Hacıga o'g'illik berib etdi. Ömrüdə farzand yüzü ko'rmagan Osman Hacı Abdurahim O'tkir apandini o'z o'g'ildek ko'rib, yaxshi tarbiyalaydi. Bo'libmi o'qishiga nihoyat ko'ngil bo'ladi. Qumul xalqining zolim Jinshurin hokimiyatiga qarshi qo'zg'oloni portlaganda Jallod Shinsay Urumchidan nurg'un cherik bilan kelib, Qumulda qonli qirg'inlik va bostirish elib bordi. Hamma yerni jaholat qoplab, kishilar taraf-tarafga qochishga boshlaydi. Abdurahim O'tkir apandining oilasimi Gansuga qochib berib, shu yerda bir mezgil turib qoldi. Abdurahim O'tkir apandining o'gay opasining onasi Marixon ana nihoyatda bilimlik ayol bo'lib, Abdurahim O'tkir apandining diniy savodi chiqib bo'lishi bilanla uningga Qur'ondan boshqa kitoblarni o'qishga berdi. Sopi Allah Yara degan nazmiy kitobni Abdurahim O'tkir apandi bir yilda o'qib bo'ldi. Shunun bilan birga momisi uningga yana kitobdagi she'rlarni to'liq yodildi. Temir Xalifa yig'iliqi va boshqa nurg'un tarixiy voqealarni so'zlab berdi. Abdurahim O'tkir apandining deyishicha, dadasi Osman Hacim Qumul dehqonlar qo'zg'olonining yetakchilaridan biri bo'lib, Xo'janiyaz Hacim bilan janubga ketib uyda bo'lmagan chaqlarda kichik tog'asi uni doim o'qishdan qoldirib, poda bekishga chiqarib etdi ekan. U to'gichi Barat Bova bilan billa poda boqadi ekan. Barat Bova xalq tiliga nihoyat boy, hikoya, cho'chaklarga nihoyat usta odam bo'lib, har qanday gapni maqol tamsillar bilan so'zlaydigan kishi ekan. Barat Bova Abdurahim O'tkir apandiga nurg'un voqealarni so'zlab bergan, ko'p narsalarni o'rgatgan ekan. Abdurahim O'tkir apandining balalik chog'larida beshdan kechirgan bu kashmishlari yumron qalbiga muhr bo'lib besilgan hamda keyingi ijodiy faoliyatlarda nihoyat muhim rol o'ynagan. Qumul dehqonlar qo'zg'oloni g'alaba qilgandan keyin 1934-yili Abdurahim O'tkir apandi oilasidagilar bilan Uchturponga ko'chib keladi. Abdurahim O'tkir apandi u yerdagi fanniy maktabga kirib o'qiydi. Uning xat savodi chiqib bo'lg'achqa ham hisobdimi yaxshi bo'lg'achqa, biroqla 5-yilga kirib o'qiydi. 1935-yili bu maktabni bitirib, Oqsudagi Darul Mualliminga o'qishga kirib, 1936-yili bu maktabni bitirib, yana Uchturponga qaytib keldi. Shu yilning oxiri Urumchiga kelib, o'lkalik 1-o'rta maktabga imtihon berib o'tib, o'qishni boshlaydi. Urumchidagi bu maktabda sobiq Sovet ittifoqida o'qib qaytgan tunji turkumdagi Uyg'ur o'qituvchilar bo'lib, ularning Toshkentdan akelgan kitoblari o'quvchilar uchun to'liq qimmatli boylik hisoblanadi. Shu chaqlarda Abdurahim O'tkir apandi Rossiya adabiyotining vakillari Pushkin, Tolstoy va sobiq Sovet ittifoqi Uyg'ur adabiyotining bayroqdorlaridan Ömer Muhammad, Turda Hasan qatorliqlarning asarlari bilan tanishdi. 1939-yil yozda to'liq o'tirni bitirdi va shu yili kuzda ona diyorimizdagi eng oliy bilim yurti bo'lgan Xinjiang institutining pedagogika fakultetiga o'qishga kirdi. Shu yillarda Jallod Shinsay nihoyat ilg'or shaxs qatorida o'tirga chiqib, ilm-fan o'rganishni, ilg'orlikni tashabbus qildi. Amaliyotda bu uning ilg'or kishilarni shollash nayrangi bo'lib, uzun o'tmayla har qaysi joylardagi ilg'or muallim va boshqa avangard kishilardan bo'lib, bir necha ming kishini tutib turmaga tashlaydi. Shu kishilar qatorida Abdurahim O'tkir apandining dadasi Osman Hacimmi, Xo'janiyaz Hoji qatorliq ilg'or zotlar bilan birga tutildi. Mol mulki musodara qilindi. Tutqun qilinganlarning farzandlari bo'lsa, xoinning bolasi bo'lish sababli riyozat chekishga, ya'ni ishda bo'lsa ishdan haydalib, o'qishda bo'lsa maktabdan qo'g'linib, yaqin yurtlarga surgun qilindi. Shu vaqtdagi maktab mudirining oraga tushishi bilan Abdurahim O'tkir apandi beqib ilingan bola Osmonboyning o'z bolasi emas deb qaralib, shu qatimliq surgundan omon qoldi. Lekin familiyasini o'zgartirishga majbur bo'ldi. Shuning bilan Abdurahim O'tkir apandi o'z dadasi Tilash Hojimning ismini qo'llanib, familiyasini Tilashov deb o'zgartirib, gazetda e'lon qildi.
Abdurim Ötkür Efendi 1942-yili Şinjan institutini bitirib, O'lkilik qizlar maktabining adabiyot o'qituvchiligiga taqsim qilindi. Ham shu yili umrlik hamrohi bo'lgan Xalcham opay bilan to'y qildi. Shu yillari Abdurim Ötkür Efendi bilan Lutfullah Mutallib Efendi tanışib, yaqin do'stlarning bo'lib qoladi. Hatto bir-biriga adabiy taxallus hadiya qilishdi. Lutfullah Mutallib Efendi Ötkür degan taxallusni, Abdurim Ötkür Efendi bo'lsa Qaynam degan taxallusni berdi. Keyin Lutfullah Mutallib Efendi Qaynamga o'rkishini qo'shib, Qaynam o'rkishi degan taxallusni ishlatdi. Abdurim Ötkür Efendi asarlarini A.T. Ötkür, ya'ni Abdurim Tilashub Ötkür imzosi bo'yicha e'lon qilishga boshlaydi. 1944 martda Abdurim Ötkür Efendi siyosiy mahbus qatorida turmaga tashlandi. Uning gunohi mavjud ijtimoiy tuzumga bo'lgan noroziligi, ya'ni sobiq Sovet ittifoqida chiqadigan ham noiti maxfiy yo'llar bilan qo'lga tekkan bir qism Uyg'urcha jurnallardagi milliy ruhni urg'utadigan she'r va maqolalarni o'zi o'qib qolmay, yana o'quvchilarga o'qib berish, o'quvchilarga millatparvarlik ideyasini singdirish bo'lgan. O zamanlarda biroz ilg'or fikrlik bo'lganligi har qanday biri turmaga tashlangan. Hatto o'rta maktabda o'qiyotgan yosh o'smirlarni tutqun qilinib, turmalarga qamalgan. Turmadagilarning hayoti bo'lsa bir o'chum jallodning qo'lida bo'lib, turmaga kirgan odamning tirik chiqishidan umid yo'q edi. Jallod Shimshay vahshiylikda shu darajaga yetganki, o'zi ishkirga ketishdan ilgari hatto barliq turmalarga o't qo'yib, hamma mahbusni biroqla ko'ydirib ketishni planlab, benzin tonlarini kamerlarning ishigiga aklab qo'ygan ekan. Baxtga yarasha bu qonxo'r jallod belgilangan vaqtdan ilgari ishkirga ketishga majbur bo'lib, bu qora niyatiga yetolmaydi. Necha minglagan mahbuslar qatorida Abdurim Ötkür Efendi hayot qoldi. Abdurim Ötkür Efendi turmadagi chog'larda 3 viloyat inqilobi portlaydi. Turmadagi gunohkorlar ichidan tanlanib, mahbuslarga oshtamoq tarqatadigan xizmatchilar orqali 3 viloyat inqilobi haqidagi uchurlardan ancha-muncha xabardor bo'lib turadi. Abdurim Ötkür Efendining so'zlab berishicha, 3 viloyat inqilobining yolqinlari Manas daryosi bo'yiga kelganda, Gominning aksiyatchilari siyosiy nayron ishlatib, ommaning ko'zini bo'yash uchun bir qism ziyolilarni 1945-yilning aprel oylarida turmadan bo'shatdi. Yozuvchilar bilan suhbat 39-bet. Turmadan qo'yib berilgan 10 ming kishi qatorida Abdurim Ötkür Efendi turmadan chiqdi. Urumchida turish xatarlik bo'lg'achqa, turmadan qo'yib berilgandan keyin Qumulga ketgan rafiqasi Xalcham Tilashuva xonimni ulash bahonasi bilan Qumulga ketdi. Xalcham Tilashuva xonimning Qumul adabiyoti jurnalida e'lon qilgan marhum Qadinasim Abdurim Ötkürni aslayman sarlaviylik maqolasiga asoslanganda 1949-yili Abdurim Ötkür Efendi o'lkilik hukumatga muavin bosh kotiblik vazifasiga tayinlandi. Lekin hukumat ishlaridagi nohaqchiliklarga, hukumat amaldorlarining poraxo'rliklariga chidamay, vazifasidan tezda istiqo berdi. 1950-yildan 1970-yillarning oxirlarigacha Abdurim Ötkür Efendi ham oilasi sarsonlikda, qattiq rejim ostida yashaydi. Abdurim Ötkür Efendi turmalarga qamaladi. Emgak bilan cheniqtirish maydonlarida ig'ir jismoniy emgaklarga selinadi. Hatto yog'ochchilikni qiladi. Ayni chog'da Abdurim Ötkür Efendi bilan Urumchida tam qo'shni bo'lib o'ltirgan, hozir Shveysariyada o'ltirishliq Anvar Rahman Efendining shu qabohatli yillarni aslab so'zlab berishicha, Anvar Rahman Efendi 1970-yillarning boshlarida bir mezgil Abdurim Ötkür Efendiga yog'ochchilik o'rganishga shogirdlikka kirgan ekan. Chiroyli yog'och o'rindiqlarni yasab, bozorga elib chiqib sotatdik. Ötkür Efendi jimg'ur, ammo tinimsiz kishi edi. Gapni oz qiladi, ammo to'xtamay bir ishlarni qilib yuradi, deydi Anvar Rahman Efendi shu unutilmas chog'larni esga elib. Adabiy ijodiyatda bo'lsa, yezish ham asar e'lon qilish huquqi cheklangan Abdurim Ötkür Efendi sukutda turish yo'lini tanlaydi. 1980-yildan e'tiboran Abdum rayonlik ijtimoiy fanlar akademiyasining Millatlar adabiyoti institutida tadqiqot bilan shug'ullandi.
Abdurahim Ötkür Efendi yaqinqi zaman Uyg'ur adabiyatining muhim vakillaridan biri. Biz uning jafoliq adabiy ijodiyat yo'liga nazarimizni og'dirganimizda, uning xalqimiz uchun naqadar qimmatli yodgorliklarni qoldirib ketganligini hurmat bilan ta'riflamay tura olmaymiz. Abdurahim Ötkür Efendi oliy maktabda o'qiyotgan chog'larida maktab tamgezlariga ancha-muncha she'rlarni yozib turgan. Lekin u o'zini faqat 1940-yillardan boshlab rasmiy she'r yozishga boshlagan deb qaraydi. Abdurahim Ötkür Efendining nashr qilinib tarqatilgan asarlaridan Yurak mo'nglari 1946-yili Lanjut nashr qilingan, Tarim bo'ylari 1948-yili Urumchida nashr qilingan va Umr manzillari nomli 3 she'r to'plami, Qashqar kechisi va Ulug' ona haqida cho'chak nomli 2 dostoni, Iz va Uyg'ongan zimin nomli 2 parcha tarixiy romani bor. Abdurahim Ötkür Efendining Xanzu, Qozoq, Qirg'iz, O'zbek, Turk, Rus va ingliz tillariga tarjima qilingan she'r va dostonlari nihoyat ko'p. Iz romani turk va yapon tillariga tarjima qilinib nashr qilingan. Abdurahim Ötkür Efendi yana Uyg'ur tarixidagi 2 angushtar turk tillar devoni bilan Qutatqu Belikning hozirgi zamon Uyg'ur tilida nashrga tayyorlanishi ham nashrdan chiqishiga zo'r tuhfalarni qo'shgan. 12 buqam ilmiy jamiyati, Qutatqu Belik ilmiy jamiyati, Alisher Navoiy tadqiqot jamiyati qatorliq ilmiy tadqiqot jamiyatlarining qurilishida turtkilik rol o'ynagan. Muqam ustozi Aman Saxonning haykalini qatirish, Uyg'ur tarixidagi eng muhim shaxslarning biri Mahmud Kashqariyning qabrisini qayta yasashga o'xshash Uyg'urlarning milliy g'urur va iftixorlik tuyg'usini urg'utadigan madaniy meroslarimizning bugungi kundagi yaldamalarning yo'qlikdan borliqqa kelishi va asrab qo'g'dilish uchunmi ko'p mehnat singdirgan. Abdurahim Ötkür Efendi Uyg'ur til adabiyoti, Uyg'ur madaniyati va Uyg'ur tarixi ustidagi tadqiqotlar asosida ko'plagan ilmiy tadqiqot maqolalarini e'lon qilgan. Bu maqolalar davlat ichi va sirtidagi ilmiy muhokama yig'inlarida so'zlangan, ham mutaxassislarning yuqori bahosiga erishgan. Har xil matbuotlarda e'lon qilingan, ham o'qirmanlarning qizg'in olqishga sazovor bo'lgan. Ro'shanki Abdurahim Ötkür Efendining adabiy ijodiyatlari va ilmiy tadqiqot maqolalari Uyg'ur adabiyoti, jumladan Uyg'ur romanchiligi va Uyg'ur she'riyati, shundaqla Uyg'ur madaniyat san'atini tadqiq qilishda nihoyat yuqori ilmiy qimmatga ega. Tövanda Iz nomli she'r va Iz romani ustida to'xtalamiz. Iz nomli bu she'r menga shu qadar tonish bilinadiki, xuddi azaldan yodqa biladigandek his qilaman. Qizimning chuchuk tillari yangi chiqqanda uningga yodlatqizgan tunji she'rimi dal Iz edi. Shundaq o'ylaymanki, bu she'rni to'liq bilmasimi, bir necha misrasini bo'lsimi yodqa bilmaydigan Uyg'ur yo'q bo'lsa kerak. Shubhasizki, bu Izning Uyg'urlarning erkinlik bo'lgan orzusi, kurashchan umidvor ruhining yuqurmisi bo'lganligidandir. Bu she'r men uchun amaliyotda bir otining nurg'un jafoliq kashfishlarni yashagan, ko'p riyozatlar chekkan bo'lsa-mu, yanada shunday qaysar, kuchli, mardona bir otining farzandiga zo'r ishonch va g'urur bilan aytayotgan jaronliq xitobi. Biz bu safarga otlanganda yosh edik, oz edik. Qara, bolalarimiz cho'ng bo'ldi, qo'shinlarimiz zo'raydi. Qanchalagan azimatlarimiz shehid bo'ldi. Boyavallarda qabrsiz qoldi. Yo'q, ular qabrsiz emas. Bepoyon ona tuproq ular uchun maqbara. Qo'yib o'sgan qizil yulg'onlar ular uchun tizilgan guldasta. Keynimizga qarasak, shalloq o'chmas izlar. Oldimizda yo'l texi uzun va mushkul. Ishonchim komilki, sizlar kelgusi avlodlar bu yo'lni cho'qib davomlashtira olaysizlar. Mana bu men izni anglagan yoki o'zim o'qigan damlarda ruhim va yuragim anglaydigan haqiqiy sada. Oxirda Uyg'ur romanchiligidagi buyuk asar Iz roman haqida to'xtalaylik.
Iz romanının birinci nəşri 1981 yıl 1 ayda Şinjan Xalq Nəşriyyatı tərəfindən nəşr qılınğan olub, 15 ildən keyin, yəni 2000 yıl 7 ayda ikinci qitim nəşrga qayta tayyorlanıb besilgan. Roman muqaddimə 28 bab və xatimidən tərkib tapqan olub, teksti cəmi 403 bət. Romanda 1912 yıldaki Qumul Dehqonlar qo'zg'olonining jarayoni va uning rahbari Temur Xalipining ish faoliyatları nuqtaliq tasvirlanish orqali xalq qahramonlarining obidasi qora siyoh va oq qog'oz bilan mangulik tiklanib, Uyg'ur yaqinqi zamon tarixidagi bir shonliq sahifa obrazliq yoritib berilgan. Iz romanining qisqacha mazmuni mundaq. Romandagi Temur Xalipa tarixda haqiqiy yashab o'tgan kishi. U 1871 yili Qumul noyisining janubidagi Bo'g'az degan bir chet yezda tug'ilgan. Roman vaqaligi Temur Xalipa tug'ilgan vaqtdan boshlandi. Temur Xalipaning ota-onasi o'zlarining qo'l ilkida yo'qligiga qaramay, uni o'qitishga tirishib maktabga berdi. Lekin u 14 yoshga kirganda namratlik sababidan o'qishdan to'xtashga majbur bo'ldi. Dadasi uni yaxachilikni o'rganishga berdi. O'ylimga yerdan shu hunar sababli Qumulga 54 yil van bo'lgan qonxo'r Shoh Maqsudning ayvon saroylarini selish, bezash ishlariga tutildi va u yerda 14 yil ishlaydi. 1907 yili Temur Xalipa Urumchiga chiqadi va ilg'or idealik kishilar bilan tanishadi, ham ularning ta'siriga uchraydi. Keyin dadasining vafot munosabati bilan Qumulga qaytadi. O Shoh Maqsud bog'ning chekidan oshgan zulmlarga chidamay, inisi Shokir bilan Qumulning shimolidagi Tangirtog' tizminlarining markaziga joylashgan Qo'ray tog'liq yeziga keladi. U o'zining yaxachilik hunari bilan kun o'tkazishga boshlaydi. O nurg'un odamlar bilan tanishadi. O'zining haqqoniyatni yoqlaydigan adolatparvarligi, ochiq yo'ruq, mardona mijozlari bilan kishilar orasida tanishishga boshlaydi. Shoh Maqsud bog'ning har xil seliqlariga norozi bo'lib, xalqni zulmga qarshi chiqishga undaydi. Uzun o'tmay dehqonlarni tashkillab, chirik jazoniga hukumatga qarshi qo'zg'olon ko'tardi. Qo'zg'olon g'alabadan g'alabaga yurib, ta'sir doirasi borgan-sari kengaydi. Qo'zg'olonchilar sepimi kun sayin zo'raydi. Shoh Maqsud bog' bilan bo'lgan Qumul tog'laridagi janglarda Temur Xalipa o'zining donoligi, tadbirlikligi va botirligi bilan dushman qo'shinlarini ter-peran qilib etdi. Qumul tog'laridan eshib, hatto Turpan dehqonlar qo'zg'oloniga yordam berdi. Temur Xalipaning jang g'alabalaridan Xorazmga tushgan Yanson Shin hokimiyati Temur Xalipani faqat muqaddas kitob Qur'on orqali bo'ysundira oladiganligini tushunib yetdi va Uyg'ur tilini sudak biladigan, Uyg'urlarning urf-odatlariga nihoyat pishiq, diniy maktabda o'qigan, musulmonlarning namoz o'tash qoidalarini yaxshi biladigan, hatto Qur'onni yodqa biladigan Li Shufuni ishga soldi. Diniy to'nga o'rnab olgan Li Shufu Temur Xalipaning taqvodorligidan to'liq foydalanib, uning oldida Qur'on tutib qasam qilishdek hiylagarliklar bilan oxiri Temur Xalipani Qumul tog'laridan aldab tushirib, Urumchiga keltirdi. Temur Xalipa Urumchiga ilib ketilgandan keyin Qumul tog'laridagi jangchilar har xil vositalar bilan o'chiqtirildi. Temur Xalipa bo'lsa 1913 yili 9 ayning 7 kuni Urumchida fojialik holda qatl qilindi. Iz romani Uyg'ur romanchilik tarixida tarixiy temada yozilgan asarlar ichida alohida muhim o'rin egallaydi. Romanda qo'zg'olonning ko'tarilishidagi har xil ijtimoiy va siyosiy sabablar nihoyat jonliq, ta'sirli bayon qilinib, shu davrdagi siyosiy, ijtimoiy reallik va kishilarning psixik aloyiliklari ko'rsatib berilgan. Abdurahim O'tkir Apandi keyingi avlodlarga haqiqiy ma'lumotlarni, haqiqiy tarixni yetkazish orqali milliy kimlik engi susishib ketayotgan Uyg'urlarni uyg'otishni maqsad qilgan albatta. Abdurahim O'tkir Apandining so'ziga asoslanganda romandagi voqelikning 70% prototip, ya'ni haqiqiy bo'lib o'tgan voqelik. Qolgan 30% bo'lsa badiiy to'qilma bo'lib, romanni yozib bitirishga 1 yillik vaqt ketgan bo'lsa, romanni yozishdan ilgariki tekshirish, material to'plash va izlanish uchun 10 necha yil vaqt ketgan. Abdurahim O'tkir Apandi Temur Xalipa yashagan joylarga,
jang qilgan tog'larga borgan. Shu vaqtdagi jangchilardan tepib, ular bilan tafsiliy suhbatlashgan, xotira qoldirgan. Natijada Uyg'urcha, Xanzucha, Ruscha va Turkcha birinchi qo'l materiallarga erishgan va bu materiallardan roman yozish davomida unumli foydalangan. Abdurahim O'tkir Efendi bu romanni to'g'riliq so'z ichilganda meningcha iz romani muvaffaqiyatli chiqdi. Buning tüp sababi shuki, men eng avval chinliq ahamiyat berdim. Yasalmalıqdan, sun'iylikdan saqlandim deydi. Yazgıçılar bilan suhbat 42. bab. Kesip aytishga bo'ladiki, iz romani Uyg'ur xalqining yaqinqi zamon tarixining badiiy adabiyot vositasi orqali yorug'lik ko'rishi. Iz xalqimizning chin o'tmishi. Shundaqla u xalqimiz uchun unutilmas tarixiy saboq. Abdurahim O'tkir Efendi xalqining o'tida kuyib, suyida oqqan qalb yozuvchisi edi. Abdurahim O'tkir Efendi hayotidagi eng qiyinchilik chaqlardimi umidli yashagan. Boshqalarni ham ilhomlantirib, umidvor bo'lishga yetakligan mayak edi. Bulbul eyturu gulzorimdan ayrima. Lochin eyturu qonitimni qayrima. Men eyturman biliq suvsiz na qilur. Meni xalqim quchog'idan ayrima. Abdurahim O'tkir Efendi, siz Uyg'ur xalqining qalbida mangu hayotsiz. Sizning xuddi Zarafshon ili daryolarga o'xshash o'rkashlab oqqan qimmatli ham ahamiyatli hayot musofimiz avlodlar uchun mangu o'chmas yorqin izdir. Yosh edik uzun safarga otlanib mang'andi biz. Endi otqa mingudak bo'p qoldi ana nabrimiz. Oz edik mushkul safarga otlanib chiqqandi biz. Endi cho'ng karvon otaldik, qoldirib cho'llarda iz. Qoldi iz cho'llar ora, gohi davollar dog'yana. Qoldi ni arslonlar, dash cho'lda qabrisiz. Qabrisiz qoldi demang, yulg'un qizargan dalada, gul chechakka purkinur, tongna bahorda qabrimiz. Qoldi iz, qoldi manzil, qoldi uzoqda hammasi. Chiqsa bo'ron ko'sti qumlar, ham ko'milmas izimiz. To'xtamas karvon yo'lidan, garchi otlar bak o'ruq. Topqusi hech bo'lmasa bu izni bir kun, navrimiz yo avrimiz. Janvar 2019-yil 12 noyabr.